Sevimli robot boboning dijital dostluk sarguzashtasi. Bir vaqtni ota, sevimli bir robot bobo boshqa robotlar bilan birga katta bir raqam shaharda yashagan. Bobo, texnologiya va fanlar bilan tola bo'lgan bu dunyoda yangi do'stlar bilan tanishishni juda yoqtirdi. Bir kun bobosining do'sti, bilimli robot Bella, unga muhim bir vazifa berdi. Bobo, odamlarning dijital dunyoda xavfsiz va sog'liqli vaqt o'tirishni o'rganish uchun sayohatga chiqishing kerak. Bobo xursandlik bilan vazifasiga tushdi va dijital dunyoni o'rganishga boshladi. Internetning qozi quyidagi joylarda gezgandan, u yoshlarning dijital xavfsizlik va maxfiylik mavzusida bilimli bo'lishlari kerakligini o'rganadi. U yuzaga kelgan siber xavfli tartibotlarni o'tkazib yuborish bilan birga, kuchli parol yaratishning va shaxsiy ma'lumotlarni ulashishning xavfli bo'lishini tushunadi. Bobo boshqa robot do'stlari bilan o'yin o'ynarkan, onlayn muhitda yoqimli xulq-tamoyillarining qanday zararli bo'lishi mumkinligini kashf etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda taqdim etishda ehtiyotkor bo'lishning ahamiyatini tushundirdi va haqiqiy do'stlarning sanal dunyoda ham qiymatli bo'lishini o'rganadi. Dijital sayohatining ortasida Bobo siber zo'rakiliklar bilan kurashish uchun kuchli bir dijital do'stlar tarmog'i yaratdi. Boshqalar yordamida onlayn jamoaga qo'llab-quvvatlash va xavfsiz saqlab qolish orqali u onlayn jamoaning a'zosining bo'lishini tushundirdi. Nihoyat, Bobo vazifasini bajarib, bilimli robot Bellaga qaytib, o'rgangan bilimlarini boshqa bolalar uchun dijital dunyoda xavfsiz qolishning ahamiyatini o'rgatish uchun qo'llab-quvvatlash va va'da berdi. Bobo bolalarga dijital dunyoda sevgi, hurmat va tushunish bilan harakat qilishlarini maslahat berish vazifasini bajarayotgan paytda ularga har doim haqiqiy dunyoda ham kuchli do'stlarlik taqdim etishni va'da etdi. Sevimli robot boboning dijital do'stlik sarguzashtasi bolalarga dich. Ital dunyoda xavfsiz bo'lishning ahamiyatini va sog'liqli munosabatlar qimmatini o'rgatuvchi qiziqarli hikoya hisoblanadi.